imom ahmad rahimahulloh musulmon kishiga 40 kun o'tib ketsayu lekin qur'on xatm qilmagan bo'lsa unga makruh bo'ladi deb turib aytgan. Ya'ni shuning uchun ham qur'onga e'tibor berishligi, ya'ni bu narsa salaflarda, sahobalarda yo'li deb turib aytiladi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Xo'p, Ramazon suhbatlaridan bo'layotgan darsimizni davom ettiramiz. Mana bugun inshaalloh Ramazon kechalarini 27-chi kechasi inshaalloh Alloh taolo o'zi qilayotgan ibodatlarimizni, tutayotgan ro'zalarimizni inshaalloh o'zi qabul qilgan bo'lsin. Xo'p, endi mana shu Ramazon oyi bahona biz At-Tibyan fi adabi hamalatil Qur'on degan Imom Navoiy rahimahullohning kitobini, ya'ni Qur'onda yodlovchilarda odoblari haqida bir bayonnoma degan kitobini dars qilib ketayotgan edik. Mana shu Ramazon oy bahona, ya'ni mana bu kitobimizda mana o'tgan safargi darslarimizda ham bildikki, ya'ni insonni tolib ilmni masalan Qur'onga qiziqtirish va yana shu bilan birgalikda tolib ilmga, ya'ni Qur'onni tolib ilm bo'lsin yoki bo'lmasa boshqa qilib ham aytdik, ya'ni boshqa bir musulmonlar bo'lsin, dars eshitayotgan odamlar bo'lsin, hammasiga omki, ya'ni insonlar mana shu ba'zi bir xulqlar bor, dars eshitayotgan, olayotgan odamlar va hamda shu bilan birgalikda Qur'on o'qiyotgan odamlar hammasiga o'ziga xos bir odoblari bo'ladi. Mana shu odoblar haqida mana gaplashib kelayotgan edik. Xo'p, endi mana bu bobimizda o'tgan safargi darsimizda 4-chi bobda dars qilib boshladik. Bu xosatan 4-chi bobimiz Qur'onni yodlagan odamlarning odobi haqida deb turib aytib o'tdi. Qur'onni yodlagan odamlarni, ya'ni odoblari haqida deb turib, kechagi darsimizda mana ularda bir qancha odoblarni aytib o'tildi. Komil bir holatda bo'lish kerak va yana undan tashqari u haligi ixlos bo'lish kerak, sidiq bo'lish kerak deb undan oldingi darslarimizda ham aytib o'tildi. Va yana shu bilan birgalikda buni yana aytib o'tyapmiz. Bu odob masalasi nihoyatda muhim bo'lgan masalalardan. Va yana shu bilan birgalikda hozir asosiy bizga kerak bo'lgan narsa bu Ramazon oyida Qur'onga ko'proq e'tibor berib, Qur'onni ko'proq qiroat qilib qolishdik. Bo'lib ham mana Ramazon o'zi nihoyatda oz qoldi, deyarli 3 kun, 4 kun qoldi degani. Endi mana shu bahona, ya'ni Ramazon oyiga e'tibor berib turish, shu kitoblardan mana ba'zi bir manbalarni, ya'ni o'qiymiz. Mana shu Qur'onga insonni qiziqtiradi. Inshaalloh mana shu bilan nima qilamiz? Ya'ni Qur'onga qiziqib, shoyatki bir Qur'onga e'tibor bersak. Xo'p, aytayaptilarki, biz navbatdagi kelgan bo'limimiz shunaqaki, yambag'a yuhafazo ala tilovatihi va yuktiro minha deb aytayapti. Ya'ni inson, ya'ni xosatan Qur'onni yodlagan odamga xos qilib aytayapti, lekin qolgan odamlarga bu om. Bu musulmon odam bo'lsin, Qur'on yodlagan bo'lsin, boshqalar bo'lsin, kim bo'lishidan qat'iy nazar, ya'ni Qur'onni tilovatiga inson doim rioya qilishligi va hamda ko'p-ko'p Qur'on qiroat qilishligi nima bo'ladi? Lozim bo'ladi deb turib aytayapti. Ya'ni xosatan bu Qur'onni o'zi yodlagan odamga deb aytayapmiz va yana shu bilan birgalikda qolgan odamlar umumiy tarzda kirib ketadi. Xo'p, yana aytayaptiki, salaflar rahimahumulloh. Ularda mana shu Qur'onni xatm qilishlarida o'zlarini har xil odatlari bor edi. Har xil odatlari bordi. Meni aytib kelyaptiki, Ibn Abi Davud degan odam, ya'ni Abu Davudning o'g'li deb aytayapti. Ba'zi bir salaflardan rivoyat qilib keltirgan ekan. Salaflar nima qilgan ekan? Annahum kanu yaxtimuna fi kulli shahrayn khatmatan wahida. Har ikki oyda bir marotaba xatm qilgan deb turib aytayapti. Ya'ni salaflarda mana shunaqa holat bo'lgan. Ya'ni bu narsani har bitta musulmon kishi iplasa bo'ladi. O'zi aslida biz hali Ramazon suhbatlarida ham oldingi bir darsimizda, bilmadim nechinchi dars edikin, ya'ni mana shunda ham aytib o'tdikki, masalan Qur'onga ehtimom qilish, Qur'onga e'tibor berish masalalarini, ya'ni musulmon kishi har 40 kunda tugatishligini aytib o'tdik. Chunki Imom Ahmad rahimahulloh musulmon kishiga 40 kun o'tib ketsa-yu lekin Qur'on xatm qilmagan bo'lsa, unga makruh bo'ladi deb turib aytgan. Ya'ni shuning uchun ham Qur'onga e'tibor berishligi, ya'ni bu narsa salaflarda, sahobalarda yo'li deb turib aytiladi. Xo'p, demak, salaflar ya'ni kam, eng ozida mana shu nima qilardi? Har ikki oyda Qur'onni bir marotaba xatm qilardi. Ba'zi salaflar bo'lsa bir marotaba xatm qilardi deb aytayapti. Xo'p, yana ba'zilardan keladiki, har 10 kunda bir marta xatm qilardi. Ba'zilari bo'ladigan bo'lsa 8 kunda, ba'zilari ko'pchiligi, nihoyatda ko'pi bir haftada xatm qilardi. Ya'ni buni o'zi taqsimlab turib, masalan, xatm qilaveradi. Mana 5 poradan o'qiydi yoki 6 poradan o'qiydi, o'zi xatm bo'lib, masalan, 6 poradan o'qiydigan bo'lsa ham 6 kunda tugaydi, ya'ni 6 kundami? Shunga o'xshab tugaydi, ya'ni. Xo'p, yana ba'zi bir salaflar bo'lsa, ya'ni mana shu 6 kunda tugatgan, ba'zi kishilar bo'ladigan bo'lsa 5 kunda, ba'zilar 4 kunda tugatgan va yana ko'pchilik kishilar, salaflar 3 kunda tugatganligi ham kelgan. Chunki 3 kun haqida hadis kelganda, kimda kim nimani Qur'oni Karimni 3 kundan ozida o'qib chiqadigan bo'lsa, u Qur'onni yaxshi tushunmayapti degan. Ha, bo'lmasa mana kechagi darsimizda ham aytib o'tdik, ba'zi salaflar bir kunda 2 marta masalan o'qigan yoki undan ham ko'p o'qiganliklari bor. Endi ular haqida nima deb javob beriladi bu hadisga deb aytiladigan bo'lsa, ulamolar ba'zilari Ramazon oyida bu ruxsat berilgan deb ham aytganlar va yana undan boshqa javoblari ham bor.
Xo'p, yana bu yerda ham aytyaptiki, ba'zilari bo'lsa 2 kechada, masalan 2 kunda xatm qilishardi degan. Va yana ko'pchiligi bo'lsa 1 kecha kunduzda xatm qilishardi. Mana ko'pchiligidan shunaqa kelgan, xususan bu Ramazon oyida. Va yana Qur'onda yodlangan odam haqida shunday so'zlar aytilgan. Xo'p, ba'zilar bo'ladigan bo'lsa, har kecha kunduzda 2 marta xatm qilar. Ya'ni bu 1 kunda 2 marta xatm qilganligi kelgan. Mana Shofiy rahimahullohdan keladi. Inshaalloh hozir aytib beradi bizga. Ba'zi ulamolar bo'ladigan bo'lsa, 3 marta xatm qilganligi kelgan 1 kunda. Endi ba'zilar bo'ladigan bo'lsa, 1 kunda 8 marta xatm qilgan. Shunga endi hayron qolasiz. 4 marta, 4 marotaba kechpayt xatm qilgan, yana 4 marotaba kunduzi xatm qilgan deb turib aytyapti. Ya'ni bularda shu vaqtiga baraka berilganligida o'zi. Nihoyatda Qur'onni ko'p xatm qilishlik, mana bu narsa o'zi Alloh taoloning haqiqatda bir ne'mati. Xo'p, yana mana endi bizga Imom Navoiy rahimahulloh kim mana shuna qilganligini bir qator bizga qisqa tarzda bir uslubda aytib beryaptilar. Ya'ni Qur'onni bir kechayi kunduzda xatm qilgan kishilardan Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu va Tamimud Dari, Sa'd ibn Jubayr mana bular mana ya'ni nimalar birinchi aytganlarimiz sahobiy kelasi, keyingilar tobein, Sa'd ibn Jubayr, Mujohid, Shofiy va hamda yana boshqalar. Va hamda Qur'onda 3 ya'ni matta xatm qilganlar, bir kunda 3 marotaba xatm qilganlar ham bo'lgan. Ana shular kim deb aytiladigan bo'lsa, Sulayb ibn Aytir bo'lgan radhiyallohu anhu. Keyin Misrda qozisi Muaviya radhiyallohu anhu ni xalifalik davrida Misrda qozisi bo'lgan ekan bu kishi, Sulaymon ibn Aytir. Ya'ni mana shu kishi va hamda Misr ahlini qozisi deb aytibdi. Vallohu alam, bu qozisi degan o'zi ilgari davrda qissa aytuvchi odamlar bo'lgan, ya'ni da'vat qiluvchi odamlar bo'lgan. Mana shu qissa aytuvchi odamlarni oldiga katta-katta fuqaholar, shunga o'xshagan odamlar kelib o'tirgan. Nima uchun deb aytiladigan bo'lsa, chunki bular qissa ham bo'lgan. Qissa aytib, ilgari tarixdagi Rasululloh davrida bo'lgan, sahobalar davrida bo'lgan, shularni aytib berib o'tirishgan. Endi mana shunaqa odamlarni oldiga, ya'ni kelishgan masalan katta-katta salaflar. Ya'ni mana shular ham hozir aytmoqchi bo'lgani, bir kunda 3 marotaba Qur'onni xatm qilganliklari rivoyat qilingan. Ya'ni mana bu rivoyatlarda mana aytyapmiz, bu faqat shunday o'qib ketali o'tib nima ketish emas, balki inson o'zini hayotiga tatbiq qilish. Masalan Qur'onni inson eplasa bo'ladi, ya'ni bir kunda bir marotaba masalan xatm qilsa yoki bo'lmasa kamida 3 kunda xatm qilsa bo'ladi. To'g'ri, bu narsani 5 bor 6 bor o'qigandan keyin odam kallasi charchab qoladi. Bitta ya'ni o'qitdi o'zi, keyin uxlab o'qib davom ettizib uxlab shunaqa qilib, ya'ni bo'lib ham Ramazonda hozir oxirgi kunlarda mana shu narsalarga e'tibor berib qolishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, yana aytayapti-ki, bizga Abu Bakr ibn Abi Davud bu kishi har kechada 3 marotaba mana Qur'onni xatm qilardi va Abu Umar al-Kindi degan kishi. Bular endi hali kimligini to'xtab o'tib ketmayapmiz, chunki bularni kimligiga to'xtab o'tadigan bo'lsak, ya'ni vaqtimiz cho'zilib ketadi. Xo'p, endi bular katta-katta o'zi tarixda o'tgan ulamolar bo'lgan. Xo'p, mana bu kishilar mana o'zini fi qudotil Misr, ya'ni Misrda qozilari haqidagi bir kitobida keltirgan ekanki, o'zi bir kechada 4 marotaba Qur'onni xatm qilganligi kelgan. Xo'p, Shayx Solih Imom Abu Abdurrahman As-Sulami rahimahulloh. Ya'ni qisqa qilib aytilsak, nima deb aytamiz? Abu Abdurrahman As-Sulami. Bu kishi aytib beryaptiki, men degan Shayx Abu Usmon Al-Mag'ribiyni aytayotganligini eshitdim deb turib aytayaptilar. Ibn Kotib degan kishi, Ibn Kotib degani, buni mana pastda ham yozib qo'yibdi. Hasan ibn Ahmad Abu Ali ibn Kotib deb turib aytgan ekanlar. Ya'ni xullas Hasan bo'lgan ekanda ismi. Ya'ni Hasan degan kishi nima qilgan? Kunduzi 4 marotaba Qur'onni xatm qilgan va kechasida 4 marotaba xatm qilgan deb turib aytilgan. Ya'ni o'tgan kechagi darsimizda ham bir qissani aytib berdi. Ya'ni asha haliga bir eringizni xulqi qanaq bo'lgan deb turib, shu saraflarda ayolidan so'ralgan paytda, shu erim Allohning haqqini ham berardi, hamda meni haqqimni ham berardi deb turib, shu holatda aytib beradi. Ya'ni Qur'onni bir xatm qilib turib, keyin bir ayoli bilan qo'shilib, yana g'usl qilib, yana Qur'onni xatm qilib, yana ayol bilan qo'shilib, yana Qur'onni xatm qilib, yana ayol bilan qo'shilib, ya'ni to bomdodgacha mana shu holatlar takrorlangan. Endi aytyapti, mana shu bir kecha kunduzda bizga yetib kelgan eng ko'p narsa o'zi shu deyapti. Ya'ni 8 marotaba bir kunda xatm qilganligi, bu bizning saraflardan eng ko'p yetib kelgan shu deb aytyapti. Ya'ni bundan ko'p kelmagan demoqchida. Xo'p, yana Said al-Jalil Ahmad ad-Davroqiydan bi isnadi ham Mansur ibn Zazan. Mana o'zini isnodi bilan Mansur ibn Zazondan rivoyat qilinib kelyapti. Bu kishi kim deb aytiladigan bo'lsa, tobeinlarning obidlaridan bo'lgan ekan. Xullas, bu kishilar ya'ni kim Mansur ibn Zazonlar Qur'onni shom bilan ya'ni peshin bilan asrni o'rtasida tugatib qo'yardi ekan. Bu degani endi masalan hozirgi yoz kunlarida albatta vaqt ko'proq bo'ladi. Masalan 4 soat, 5 soat. Buni yodlagan odamlarga masalan hech narsa emas. Bir pasda ya'ni xatm qilib qo'ysa bo'ladi.
va yana endi bu narsa masalan qolgan odamlar ham erishsa bo'ladigan narsa. Nima qilish kerak bo'ladi? Qur'onni ko'p xatm qilish kerak bo'ladi. Masalan, boshida xatm qilishlikdan o'zi bir marta, hatto biz o'zimizda ham boshimizdan o'tganda boshlashi haligi bir porani o'qish uchun 1 soat, 1 yarim soat, 2 soatlab o'tirardik. Keyinchalik osha bir marta xatm qilib chiqilgandan keyin ajoyib Alloh taolo bir tezlashtirib qo'ygan. Ajoyib tezlik ketib qolgan masalan. Keyin undan keyin kuniga ya'ni yarim soat ajratib turib bir porani o'qiydigan bo'lib qolganmiz. Ya'ni mana bu ishlashlik bilan bo'lib qoladi albatta inshaalloh. Ya'ni bu narsa hozir Ramazon oyida bo'lib ham targ'ib qilinadi, chunki mana oldingi darslarimizda ham aytib o'tdik, Ramazon oylarida savob bir necha barobar qilib beriladi. Ya'ni bu boshqa oylarda bitta savob beriladigan bo'lsa, Ramazon oyida 10 tagacha to 700 barobargacha ila sabiyatin defin ila adafin katiro, yana ko'p savob ajr mukofotlar beriladi deb turib aytilgan. Xo'p, yana mana shu kishilardan kelyapti-ki, Mansur ibn Zozonlar Qur'onni, ya'ni xatm qilishda shom bilan iftonni o'rtasida xatm qilib qo'yardi ekan. Shu darajada qisqa vaqtda. Lekin vaqtni qanaqa qilardi desa, bular bo'lib qilardi. Hozir buni aytib beradi. Va hamda shom bilan iftonni o'rtasida mana Qur'onda Ramazonda ba'zilar mana shom bilan iftonni o'rtasida ikki marotaba xatm qilib, yana jicha qo'shib ham qo'ygan ekan. Bu qanday bo'lgan desa, mana bu yerda aytib beryaptiki, va kanu yuakhiruna lisha fi Ramazon. Ramazon oyida iftonni kechani 4 dan biri o'tadigan bir darajada kechiktirardi. Ya'ni buni hozir kechani biz olamizda qancha miqdorda deb turib, keyin uni 4 ga taqsimlaymiz. Keyin ana shu qismini o'zida Qur'onni xatm qilib chiqardi deganida. Masalan, hozir 8 da quyosh botyapti deydigan bo'lsak, 6 da quyosh chiqyapti desak. Masalan, o'zi bomdod vaqtigacha emas, balki quyosh chiqadigan vaqtgacha desa, yoki bomdod vaqtigacha deb hisoblanadigan bo'lsa ham, masalan, kechpayt haligi 10 soat deb e'tiborga olsa yoki 8 soat deb e'tiborga olsa 2 soatdan bo'lishimiz kerak bo'ladi. 8 da masalan quyosh botdimi? Endi 10 gacha xatm qilib qo'yardi deganida. Juda tez bo'lgan. Bu narsalar haqida osha ba'zi shayxlardan so'ralgan haqiqatda. Mana asrimizdagi shayxlardan ham bu qanday bu darajaga yetgan ular deb turib so'ralganda bu kishilar aytganki, bu karomat bo'lgan. Alloh taoloning masalan karomati bo'lgan. Hozirgi kunda masalan mashg'ulotlar ko'p. Inson bir xatm qilaman deydigan bo'lsa, bu darajaga yetish qiyin deb turib aytgan. Lekin yetganlar bor deb turib buni aytib bergan. Xo'p, demak, tushunarli bo'lyapti bizga. Ya'ni kechani shu 4 dan birini o'tadigan bir darajada shu iftonni sal kechiktirardi demoqchida endi masalan. Endi hozir bizning kunda xuddiki ifton namozi masalan 8 da shom bo'ladigan bo'lsa, iftonni mana 12 da o'qiladigandek, xuddi shuni qilib endi kechiktirishgan. Lekin jab bu darajada kechiktirmaganim, sal pal kechiktirgan. Xo'p, yana bu yerda bizga ibn boshqa bir rivoyatni ham keltirib beryapti. Ibn Abi Davuddan sahih sanad bilan rivoyat qilingan Mujohid kana yaxtimul Qur'ona fi Ramazon. Mana Ramazonda Qur'onni xatm qilardi shom bilan iftonning o'rtasida. Har kechada Ramazonda shuna qilib shom bilan iftonning o'rtasida xatm qilib borardi. Va yana Mansurdan keladiki, aytadiki Ali al-Azdi degan kishi bu shom bilan va iftonning o'rtasida Ramazonda har kechasida shuna qilib Qur'onni xatm qilib ketaverardi. Va yana boshqa bir kishilardan ham Ibrohim ibn Sa'ddan ham kelyapti. Aytib beradiki, otam chordona qurib o'tirardi. Yahtabi degani chordona qurib o'tirishmi yoki o'zbekcharoq qilib aytsak, hali tizzasini bukib quchoqlab o'tiradi-yu. Buni o'zi bizda bor. Lekin haligi boshqa bir millatlarda shunaqa borki, bunday chordona quradi-da, bunday o'ziga latani urib oladi. Nima bo'lib ketmaydi, yiqilib ketmaydi. Shu holatda o'tiraveradi. Mana shunaqa qilib o'tirardi-da. Mana shu haligi to'nini bunday urib olib turib, haligi bir latasini urib olib o'tirardi. Arablarda ramol bo'lardi-yu. Xuddi shunda bir o'tiradigan qilishganda endi ular. Shuni tizzasini bog'lab o'tirishavergan. Endi mana shu holat, ya'ni o'tirib olardi, tushirmardi, hattoki Qur'onni hazm qilardi. Keyin xatm qilib turib ketardi. Ya'ni bu shu 1-2 soat, 3 soat vaqti ichidagina xatm qilib olardi deganda. Endi bu narsaga shu aytganimizdek, mana hammasi Qur'onga bir qiziqtirish. Ya'ni mana shu darajaga inson yetsa bo'ladi. Mana o'zimizni hozirgi kunda ham ustozlarimiz ham, ya'ni bitta harakat qilsa, mana ba'zi bir ustozlarimiz ismini aytmay qo'yaramiz. Ya'ni Qur'onni 5 soat, 6 soatda xatm qilib qo'yar ekan. Ya'ni bu ham Alloh taoloning fazli haqiqatda. Yana aytayaptiki, va amallazina xatamul Qur'ona fi raka, ammo Qur'onni bir rakatda xatm qilgan kishilarga to'xtab o'tsak bir qator deyapti. Ular ko'pligidan hisobi yo'q deb aytayapti. Ya'ni hisobsiz ular nihoyatda ko'p. Mutaqaddim bo'lganlardan Usmon ibn Affon, Tamim ud-Dari, o'zimizda diyorlarda ham qanchasi bor. Bitta xatm, bitta rakatda o'zdeylar shunday Qur'onni xatm qilib qo'ygan ekanda. Keyin Allohu akbar desa orqadagi chollar ha xudoga shukr deyar ekan. Ba'zilar haligi nima degan Allohu akbaringdan deyar ekanda. Ha, ba'zi yillarda bu haligi o'sh mintaqalarini aytib berishadi. Shu nima qilsa, o'shdami yoki nimadami? Ba'zi akalarimiz aytib beryapti, Anjandan bo'lgan voqealarda shunday haligi birinchi rakatini o'zida osha Qur'onni juda ko'p o'qigan, xatm qilmagan ekan. Bir 10 porami, 15 porami o'qiganda hech kim qilmagan ekan orqasi. O'zi qolgan ekan. Sizga hamma chiqib ketgan ekan, bitta bo'lib. Shunaqa deganda hozirgi kunda. Lekin haligi xatm qiladigan odamlar bor.
فمن المتقدمين عثمان بن عفان وتميم الداري ديات مانا برنا كتا حتم قيان كشلر شو عثمان بن عفان تميم الداري وحمد سعد بن جبير ولار يعني برنا كتا اوز ديلا شو قران دي حتم قبوش كان اما يند بر حبت دا حتم قيان لار بوسا بلار هم نهاية تكوت مانا بيام عثمان بن عفان دا ناقل قلنا دي بر حبت دا حتم قلار دي كان يعني بز اوالي اوتيان سفرگ درس مزيام ايت بوتي مثلا نمانا صحابالار مانا نمانار كوب كي يانو حالیه اسیرلر اسیرلر دیگه دا خانچه از خل بگن خانچه از چورلر بگن مثلا خلاص من اشو خلر سیدلرنه اوزلرنه خوجیلرنه خدمتان خلب هم کج پیدا قرآن ده بر متا حتم خشکالیلر که یعنی هم کیون دوز بلنش کلر که هم کج پیدا قرآن ده بر متا حتم خلاده یعنی شام دیاللر ده بگن بو طبیع الله یاد تبرگن یعنی مش نقل خلاص ایت ماچو بگن مس که یعنی چلی علی بعض صحابلر شو شام یکی پایانده سوره کن بس قرآن ده شو بر کج ده حتم خلیا پس سال نمقصیم بولاده من دبتر باید کند صحابلر سلر که بر حبت ده حتم خسیلرم بولاده و برای ده حتم خسیلرم بولاده دیگه شوند صحاب اش تابیلر یعنی بولجه ک تابیلر نم بگند و علامالر بو پیت کن بوکشلر شوند قرآن ده یعنی 3 kun ba'zilari 1 haftada, ya'ni xatm qilishni boshlagan ekan. Shuna qilib xatm qilib-qilib yodlab olgan Qur'onni. Ya'ni bu yodlanib ketadi. Bu asl Qur'on bir yengilligida bu. Qur'on yengilligi. Masalan, ba'zi ustozlar Qur'onni yodlamagan. Yodlamagan, lekin dalil keltirishi ravon. Nimaga qanday? Masalan, ba'zi nimalarda shu eshitganmiz, bu Suriya diyorlarida ba'zi chechenmi shunaqa dars beradiganlar bor ekan, suristlarga dars beradi endi. Haligi arabcha shunaqa ravon bo'lib ketganda, xuddi Suriyan lahjasidagi. Endi qanday bu darajaga erishdingda bosha o'tirib gaplashtirsa, shu Qur'onni ko'p xatm qilar ekan. Bitta o'tirganda har kuni kamida 10 pora xatm qilar ekan. Ya'ni shu bilan o'zi Qur'on pishib ketadi. Ya'ni bu Qur'onda yana undan tashqari hali bir foydalari, qancha bir nimalari bor, tilni fasih qiladi Qur'on. Xo'p, yana aytayaptiki, xullas bir haftada Qur'onni xatm qilganlarga to'xtab o'tadigan bo'lsak, bular mana Usmon ibn Affondan naql qilingan Abdulloh ibn Mas'ud, Zayd ibn Sobit hamma sahobiy bular. Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhum va hamda tobiyalarda bir qancha jamoatlari. Masalan, Abdurrahman ibn Yazid, Alqoma, Ibrohim rahimahumulloh. Mana bularda mana aytib beryapti. Xo'p, demak tushunarli. Hozir shuncha mana ma'lumotlarni o'tdik Qur'onda xatm qilgan odamlar haqida. Ya'ni mana bularga bir qator undash bor-da. Endi demak biz ham Qur'onni shu darajada tez xatm qilish kerakmi deb aytiladigan bo'lsa, bu yerda Imom Navoiy rahimahulloh ozgina bir ma'lumotlar aytib beradi. Ya'ni inson holatiga qarab qilaveradi degan ma'lumotlarni aytib beradi hozir bizga. Aytayaptiki, val ixtiyor, ya'ni ixtiyor, ya'ni inson o'ziga qaysi bir narsani ixtiyor qiladi deb aytiladigan bo'lsa, aytamizki, deyapti. Ya'ni bu shu odamlarga qarab turib har xil bo'ladi. Masalan, ba'zilar Qur'onni haqiqatan xatm qilib qo'yadi, ba'zilar xatm qila olmaydi, ish ko'p bo'ladi. Masalan, ba'zilarda jamoat ishi bo'lsa, ba'zilar hali ilm bilan, masalan, dars o'qish kerak, u o'qimasa bo'lmaydigan masalan holati bo'ladi. Yoki bo'lmasa dars berish kerak, shunga o'xshash holatlari bo'ladi. Endi shuni aytayaptiki, qaysi bir inson famakana yazharu lahu bi daqiqil fikr latoih va ma'arif deyapti. Ya'ni Qur'on o'qiganda shu daqiq bir fikri bilan, ya'ni bu degani, hali Qur'on o'qiganda nozik bir tushunchalar bilan Qur'onda ajoyibotlarini chiqarib olsa, Qur'ondan ajoyib bir hali fahmlarni chiqarib, ajoyib bir fiqhlarni chiqarib olishga bir qobiliyati bo'ladigan bo'lsa, shuni mana shu odamga aytamizki, deyapti Imom Navoiy rahimahulloh. Ya'ni sen Qur'onni o'qiganingda komil tushunishing qancha miqdorda bo'lsa, shuncha miqdorga cheklangin deb turib aytamiz, deyapti. Ya'ni masalan, bu odam Qur'onni xatm qilgandan ko'ra 5 borada sekin o'qiydigan bo'lsa, rasa ravon tushunib, masalan, ba'zi yerda to'xtab, nima deganiki deb tafsirlarda qarab, hali rasa nima bo'ladi endi bu? Tafsirda qarab o'qib, tushunib, endi shunga o'xshagan holatlari bo'lsa, ya'ni Qur'onni tadabbur qilish o'zi asosiy maqsad shu. Qur'onni tadabbur qilishlik. Buni ko'p aytib o'tdik. Xo'p, endi mana shunaqa holati bo'lsa, u oziga cheklansin, deyapti. Masalan, Qur'onni bir kunda xatm qilib qo'yish imkoniyati bor, lekin ashuni 5 bora, 10 borasini o'qib, shu narsalarni hosil qilib olishning imkoniyati bo'lsa, shunaqa qilsin deb aytgan. Va yana xuddi shunaqa qaysi bir inson ilmni yoyish bilan mashg'ul bo'lsa, ya'ni ilmni yoyadigan odam bo'lsa, yoki bo'lmasa undan boshqa dinda muhim bo'lgan bir holatlari bilan shug'ullanib yurgan bo'lsa, masalan, dinda qancha endi amallar bor. Masalan, hali bechoralarga yordam berish, shunga o'xshagan bir faqirlarni ishini qilish va hokazo mujohidlarning ishi bo'lsa, nima qilish bo'lsa ham, ya'ni mashlaq ishlarni qilib yurgan odam bo'lsa, yoki bo'lmasa va masolihil muslimin al-amma, umumiy bir musulmonlarning manfaati bilan shug'ullanib yurgan bo'lsa, masalan, birini uyiga borib, haliga hashar qilib bergan, bittasini kelib borib ish qilib bergan, shunga o'xshash holatlari bo'ladigan bo'lsa, bu odam Qur'on o'qi sabablik shu naqd foyda bo'lib turgan narsaga putur yetish holati bo'lib qolsa, shuning uchun ya'ni shu Qur'on o'qishli sababli putur yetmaydigan bir holatga, ya'ni haliga naqd bir sarmoya bo'lib, ya'ni bu sarmoya deb aytiladi-da, masalan, boshqaga borib foyda berishlik, ya'ni mana shu darajaga, ya'ni ozgina
bu nariga odamga zarar bo'lmaydigan shu ozgina qur'on o'qishlikka cheklansin deb turib aytgan bunga o'xshagan odamlarni ham. Ya'ni boshqa ishni ham qilsin, ham qur'on ham o'qisin. Lekin Ramazon oyida iloji boricha qur'onni xatm qilinishlikka targ'ib qilinadi, iloji boricha. Shuning uchun ham masalan hamma odamlar haliga eshitib bo'lsa ham xatm qilish kerak deb aytiladi. Nima uchun desa, Ramazon oyida bu ham eshitishdi, ham nimani ajrlari katta. Xo'p, o'qishda ajrlari katta. Endi ba'zilar savol beradi, shu o'zbekchada o'qisak bo'ladimi deydi. Tarjimasini aytadi. Tarjimada o'qisa u savob hosil bo'ladi yoki bo'lmaydi deb turib aytamaymiz, lekin o'qimaydi. Baribir u bilan ibodat hosil bo'lmaydi. Lekin shuni aytamiz. Lekin masalan tadabbur u narsa qilib foyda olsa, albatta endi ajr mukofoti ham bo'ladi. Lekin shu bilan birgalikda ba'zilar so'raydi. Masalan, kiril harf bosda yozilgan bo'lar ekan ba'zi nimalar. Qur'onlar shu oldida arabchasi bor, orqasida kiril nima oldida yonboshlarda shu kirilcha yozilgan. Alhamdulillah desa, bu yerda ham alhamdulillah robbil alamin deb shu kirilchada yozib qo'yilgan bo'ladi. Shularni o'qisa ham masalan savob hosil bo'ladimi deb turib aytishadi. Endi ularga ham albatta hosil bo'laveradi, lekin Qur'onni o'qiganchalik hosil bo'lmaydi deydi ulamolar. Shuning uchun ham Qur'onni arab alifbosida o'qib, shunga o'rganishlik kerak va shunga odatlanish kerak bo'ladi. Xo'p, aytayaptiki, va illam yakun min hawlail mazkurin. Agar inson mana shu yuqorida zikr qilib o'tgan kishilardan bo'lmasa, masalan oddiy, ya'ni ishi yo'q bo'lsa, oddiy bir yurgan bo'lsa, masalan bo'lib ham Ramazon oyida ko'pchilik masalan musulmonlar Qur'onga e'tibor beradigan odamlar dam oladi. Mana shunaqa odam bo'ladigan bo'lsa, deyapti, bu odam imkon qadar ko'proq o'qisin. Falyastakfir ma'amkana. Imkon qadar ko'p o'qisin. Haliga bir shu charchoq darajasiga yetib bormasin degan. Ya'ni o'qisin u, lekin malollanib qolmasin va hazroma degani hali qiroatda o'ta shoshilib, o'ta hali tez bo'lib harflari buziladigan bir darajaga borib qolmasin degan. Balki u darajaga bormasdan yana qo'ldan kelgancha o'qursin. Xo'p, yana shu bilan birgalikda aytyaptiki, mana mutaqaddim bo'lgan ulamolarni bir qancha jamoatlari ya'ni Qur'onda bir kecha kunduzda tugatib qo'yishni makruh sanagan. Nima uchun desa, chunki ba'zi bir hadisga ishora qilgan. Bu hadis mana Abdulloh ibn Amr ibn Osdan rivoyat qilinib keladi. Rasululloh aytadiki, la yafqahu man qara al-Qur'ana fi aqalli min thalas. Ya'ni Qur'onni 3 kundan ozda xatm qilib qo'ygan odam Qur'onni tushunmayapti deb aytganda. Qur'onni 3 kundan ozda xatm qilib qo'ygan odam Qur'onni tushunmayapti deb ba'zi ulamolar shunday qilgan. Shuni yuqorida ham aytib o'tdik, ba'zi ulamolar bo'lsa, bu Ramazondan tashqarida deb aytgan. Va yana bu yerda ba'zi tushuna o'zi la yafqahu man qara al-Qur'ana fi aqalli min thalas. Ya'ni 3 nimadan 3 kundan ozda Qur'onni o'qib qo'ygan odam Qur'onni tushunmayapti deb turib aytgan. Demak, Qur'onni tushunadigan bo'lsa, ba'zilar o'qisa bo'laveradi degan narsalarni keltirib chiqargan. Xullas, endi nima bo'lsa ham, ba'zi ulamolar makruh degan, ba'zilar bo'laveradi deb turib aytgan, ba'zi bir ixtiloflarga ko'ra. Inshaalloh Ramazon oyida lekin baribir xatm qilsa bo'laveradi deb aytamiz. Ko'proq cheklanib, ya'ni xatm qilishga harakat qilish kerak bo'ladi. Va yana bu Qur'onni o'rganishlikka, Qur'onni hayotga tatbiq qilishlikka o'zi bir targ'ib mana shu o'qiyotgan narsalarimiz inshaalloh. Xo'p, yana Abu Davud va Termiziy va Nasoiy va hamda boshqalar mana shu yuqoridagi rivoyatda rivoyat qilgan ekan, xullas mana shu hadisda. Xo'p, endi xullas aytayapti, endi bu ba'zi bir narsalarga ishora qilibdi. Buni ham shunday aytib o'tib ketaveramiz. Ya'ni Qur'onni boshlash va hamda tugatish vaqti. Qachon boshlab tugatish kerak? Masalan, bir haftada xatm qiladigan odam bo'lsa deb aytayapti. Bu yerda ya'ni Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu holatini Ibn Abi Davud rivoyat qilib aytgan ekanki, Qur'onni juma kechasida boshlardi, payshanba kechasida tugatardi. Ya'ni bir haftada juma kechasida boshlardi degani, juma kechasida boshlaydigan bo'lsa, hozir shanbaga o'tdi degani. Bir hafta juma dam deganida bu. Demak, shunday shanbaga o'tar kechasi boshlardida, payshanba kechasi, ya'ni jumaga boshlanish kechasi tugardi. Ya'ni masalan, hozir payshanba kechasi, payshanba kechasida deb turib, ya'ni masalan, ertaga juma degan kunda endi. Ertaga juma degan kun yoki bo'lmasa payshanba kechasi degani, chorshanba kuni kechasi bo'ladi. Masalan, xo'p, shuna qilib, ya'ni Qur'on o'qishgan ekan. Xo'p, yana aytayapti, Imom Hamid, ya'ni Abu Hamid G'azali degani, Imom Abu Hamid G'azali, ya'ni Imom G'azali deb mashhur bo'lgan. O'zimizda juda mashhur bu kishi. Xullas, Al-Ihya degan, ya'ni Ihya ulumiddin degan kitobida aytadiki, bu kishi afzali Qur'onni bir kechada, ya'ni kechada xatm qilish va hamda kunduzda bir marta xatm qilish degan, ya'ni kechpayt bir marta, kunduzda bir marta xatm qilish degan. Va kunduzini xatmini dushanba kuni bo'ladigan bo'lsa, bomdodni 2 rakatda tugatadi deb aytgan. Ya'ni bu degani, shu kech paytda xatm qilishni boshlaydi-da, bomdodni 2 rakatda o'qib tugatib qo'yadi. Va yana aytayapti, "Aw ba'dahuma", yoki bo'lmasa bomdoddan keyin. Ashu bomdodda hali 2 rakati degani sunnat bu yerdagi maqsad. Va hamda kechani xotmasi bo'lsa, ya'ni kechada bitta xatm qilishdi, masalan, juma kechasidagini bo'lib ham shom rakatlarida nima qiladi, tugatadi deb aytgan. Ya'ni bu degani shu juma kuni ertalab boshlaydigan bo'lsa, deyapti, ya'ni Imom G'azali kech paytga borib tugatib qo'yish kerak deb turib aytganda. Endi bular Qur'onda hatto bularga endi hech narsa bo'lmaganda, bo'lib ham Imom G'azali bu kishi o'ta ilmda kuchli bo'lgan odamlardan. Shuning uchun ham hali
nimada talbiya iblisda ko'p bu kishini gapiradida ibn Jauziy rahimalloh shunday kuchli olim bo'lib turib qanaqa qilib haligi ba'zi endi sufiylarga aralashib qolgan holat bo'lganda qanday qilib aralashib qolganikin men hayron qolaman bu kishiga deb turib aytgan lekin keyinchalik bu kishi qaytib hali mana kitob nimada ham o'tdiyu aqida tahoviyada ham buxoriyda quchoqlab turib o'lganda shuncha vaqt hali bekor o'tkazib yuboribmiz deb hop yana aytyaptiki av ba'dahuma yoki shomda shu ikki rakatida ya'ni sunnatida tugatadi xatmini ya'ni shunda o'qib qo'yadi demoqchi yoki bo'lmasa shu shomda ikki rakatdan keyin ya'ni tugatib qo'yaveradi ya'ni kunduzini avvaliga va hamda oxiriga yangi bir qur'on bilan ya'ni yo'liqishi uchun deb turib aytgan hop yana bitta qo'shimcha bo'lib yana rivoyatlar kelyapti ibn abi davud amir ibn murro at-tobiydan rivoyat qilib keltiradi aytadiki kanu yuhibuna ay yuxtamal qur'on min avvalil layl aw min avvalin nahar ular deyapti mana shu oldingi ya'ni tobiyinlarning holati Qur'onda kechani avvalida tugatishni yaxshi ko'rardi. Ya'ni bu degani ertalab boshlasa kechani avvalda tugatishni yaxshi ko'rardi yoki bo'lmasa kech payt boshlasa kunduzga kirish vaqtida tugatishni yaxshi ko'rardi degan. Demak, bu tobiyinlar u ba'zi holatlarni keltirganda, bo'lmasa bu holatlarni keltiraversa chiqaveradi bu. Kelib chiqaveradi. Xo'p, yana Tolha ibn Musarrif tobiyindan keltiryapti. Ya'ni Tolha ibn Musarrif degan tobiyin bo'lgan ulug' tobiyin. Bu kishi aytayaptiki, kimda kim Qur'onni qaysi bir kunduzini qaysi soatida bir tugatadigan bo'lsa farishtalar unga salovat aytadi hatto kechkurgunigacha va kechpayt soatda tugatadigan bo'lsa ya'ni kechki soatni qaysi soatida tugatadigan bo'lsa farishtalar unga nima salovat aytadi hatto subh chiqib ketgunigacha degan ya'ni u bomdod vaqti kirgunigacha deb turib aytilgan va yana mujahiddan xuddi shunga o'xshagan narsa rivoyat qilinadi endi bu hozir bu yerda tobiy bu gapni aytib beryaptida bu o'zi g'aybiy masala bu g'aybiy masalani nima deb e'tiborga olinadi deb aytiladigan bo'lsa g'aybiy masalada aytamizki bu albatta o'zidan o'zi kelib chiqib turib aytmaydi buni bir sahobiydan eshitgan bo'ladi u sahobiy bo'lsa rasulullohdan eshitgan bo'lishi mumkin ya'ni shunga o'xshagan narsalar aytiladida keyin bunga o'xshagan narsalarga hatto tobiyniki bo'lsa ham nima deb aytiladi yoki sahobiyniki bo'ladi bu haligi marfu ya'ni hukman marfu deb aytishadi ya'ni hukmda rasulullohni so'zi deb turib aytishadi hukman rasulullohni so'zi deb nisbat berishadi Xo'p, yana Dorimiy o'zini Musnad kitobida Sa'd ibn Abu Vaqqosdan bo'lgan sanad bilan rivoyat qilib keltiryapti. Demak, Sa'd ibn Abu Vaqqos radhiyallohu anhu bu kishi sahobiy, mana hammamiz taniymiz bu kishi. Bu kishi sababli mana Misrlar fath bo'lgan. Endi mana shu Sa'd ibn Abu Vaqqos aytgan ekanki, agar kishini Qur'onni xatm qilishi kechani avvalida bo'lsa, ya'ni kech payti birinchi va shu kechani avval degani masalan, quyosh botdi degani o'zi kechani avval hisoblanadi. Endi mana shunaqa bo'ladigan bo'lsa farishtalar u tonggacha salovat aytadi degan. Salovat aytadi degani farishtalar tarafidan bo'lsa istig'for bo'ladi. Buni nima deyam bergan va minal malaikati al-istig'far deb. Endi Alloh tarafidan u salovat bo'lsa hali maqtashligi deb aytadi. Sanallohu ta'ala fi malaikati a'la deb. Xo'p, yana demak aytayaptilarki, agar xatmi Qur'onni oxirida bo'ladi, kechani oxirida bo'lsa, ya'ni xatm qilib kechani oxirida tugatsa degani bu kechani chiqib ketish nuqtasi qayer deb aytilsa bomdodga tutashgan joyi bo'ladi. Shu bomdod kiradigan vaqtda kechani oxiri bo'ladi. Demak, ana shu yerda Qur'onni tugatadigan bo'lsa, farishtalar unga nima salovat aytadi, to kechkurgizganagacha deb aytgan. Demak, tepadagi so'z bilan uni so'zi bir xil. Ya'ni tepadagi tobin Tolha ibn Musarrif aytayapti, pastdagi Sa'd ibn Vaqqos aytayapti. Ya'ni salovat aytishida bu ham g'aybiy narsada. Bunga nima deb aytiladi desa, shu xuddi masalan ulamolar aytgandek, ya'ni hukman marfu deb turib aytiladi. Chunki bu haliga g'aybiy masalalarda. Yana Dorimiy mana shuni mana rivoyat qilib turib aytgan ekanki, bu Sa'ddan Hasan bo'lib kelgan deb turib aytgan. Ya'ni Hasan degan amal qilsa bo'ladigan darajada, bemalol qabul qilinaveradi degan. Xo'p, yana Habib ibn Abi Sobitdan tobeindan kelyapti. Annahu kana yaxtimul Qur'ona qabla ruku. Bu kishi ruku qilmasdan turib hali Qur'onni tugatib qo'yardi deb aytyapti. Ya'ni bu degani bitta namozni boshlarida shu Qur'onni tugatib qo'yardi deb aytyapti. Ya'ni shu darajada tobe nimalar tez bo'lgan ekanda tobeinlar. Shu darajada tez bo'lib Qur'onni, ya'ni bu ham ana aytganimizdek bu Alloh taoloning karomati. Masalan, endi karomat haqida shu usul e'tiqodda ham qancha o'tib ketdik. Karomatlar, ajoyib karomatlari bor. Va hamda Ibn Abi Davud yana rivoyat qilib aytgan ekanki, xuddi shunaqa Ahmad ibn Hanbal ham shunday deb aytgan deb aytyapti. Va kaza qala Ahmad ibn Hanbal ham xuddi shunaqa deb ana Habib ibn Abi Sobit tobeinni bitta ash rakatdagilar Qur'onni tugatib qo'yardi deb aytgan ekan. Xo'p, endi aytayapti va fi endi mana bu faslda yana qo'shimchalar bor hali deyapti. Inshaalloh keyingi boblarda u keladi deb. Mana shu yerda hozir ba'zi nimaga shu Qur'onni o'qigan odamlarda holatini bir qator kelib aytib, mana bizga o'tib ketdi va yana qiziqtirib qo'ydi, bir qitiqlab qo'ydi. Endi harakat qilib oling o'zingiz deb turib aytayapti-da endi. Endi shu Qur'onga o'zi muhabbati bor, qalbida shunday muhabbati bor bo'lgan odamlar o'zi shunday Qur'onga harakat qilib ketaveradi inshaalloh.
Bu hali bobimiz davom etadi, 4-bob inshaalloh. Endi kechki payt Qur'onni qiroat qilishlikka inson haris bo'lishligi haqida ba'zi bir so'zlarni keltirgan bu yerda. Inshaalloh uni kelasi safargi darslarimizda qilamiz. Hozir mana shu yerda to'xtaydigan bo'lsak, Alloh alam, subhanakallohu va bihamdik, la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.